Allah Azze ve Celle kub hatunliydi, mubah kıldı. Bu mubahlik gerçi ayolge aziyet yitkisi ham deyipti. Ala rağmi mimme yenelul mer'ate min azan. Birinci hatunge de, ya ki üçüncü hatun amaçlı bilse ikincisi ge zarar. Ya ki ikdesi ge. Şunu Allah biledi, elbette zarar yitedi hatunge. Yok muydu bu? Yani şunu Allah bildi, şunge kalması da mubah kıldı deyipti. Bi sebebi imra'atin tusharikuha fi zawjiha. Çünkü onu iride şirik buluyduken yani bitti ayol keladi. Bu bilan ayolga zarar keladi. Yani şu zararga qaramasdan muboh qildi Alloh taolo. Va tunaqisu alayha 'ayshaha. U ikkinchi xotin kelib, u birinchi xotinga hayotini bulg'aydi. Mana shirin hayotni loyiqa qiladi. Mana shuni Alloh bildi. وقد يتبادر الى اذهاننا ان التعدد مفسده بحق زوجتي الاولى انا shuning uchun bizni zehnimizga keladi-ku bunday qaraganda bir qarashda zehnimizga keladiki ko'p xotinlik bu zarar birinchi xotinning haqqiga degan bir fikr keladi tabiiy bu narsa albatta zarar bo'ladi ham u haliga ko'z yumishga harakat qilish to'g'ri emas u zarardan yo zarar bo'ladi aniq zarar bo'ladi birinchi xotinga aniq zarar bo'ladi ولكن لابد ان ندرك lekin biz bilishimiz kerakki deyapti Ko'p xotinlik o'zining qoidalari bilan bu joiz bo'lgan shariatda bu ikkinchi ayolning haqida maslahatdir va erining haqida ham maslahatdir va jamiyat haqida ham maslahatdir. Endi qarang, shariat masalan yuqorida aytganimizdek bitta da'vatchini manfaatidan da'vat manfaati ustun dedi. To'g'rimi? Nima uchun? Chunki da'vatdan xalq manfaat ko'radi dedi. Sen bitta o'zingni foydangdan endi dedi. Mana da'vatchiga aytdi qarang mana. O'zing o'lsang ham kerak bo'lsa o'lishing kerak dedi. Nima uchun? Chunki mana shuncha odam manfaat ko'rish kerak hozir dedi. Tamom, ko'p xotinligida ham xuddi shu narsa ayol kishining bo'yniga tushyapti endi qarang. Mana ummat tarzida da'vatchini bo'yniga tushgan narsa da'vatchi gohida o'zini qurbon qilish kerak bo'ladi. Da'vatchi gohida tinchligi buziladi ummatni o'ylab. Mana shuncha narsasini qurbon qilish kerak bo'ladi. Xuddi shuningdek ayol kishiga ham shariat mana shu vazifani topshirgan. Sen ham degan uyda o'tirasan-da nima qilasan desa iloji yo'q hayotingni bulg'aysan endi. Nima uchun desa chunki shu din uchun va shu jamiyat uchun. Qolgan hamma yerda yurgan bosh ochiqlar nima qilish kerak endi? Iloji yo'q. Hozir senga o'xshagan birinchilar hayotingni bulg'ashing kerak ana shu uchun sabr qilishing kerak, tushunishingga qo'yishing kerak. Deb mana shu narsani shariat uni bo'yniga soldi shu uchun deyapti mana. Bi haqqil mujtama' deyapti. Iloji yo'q jamiyat haqqini qoyim qilish kerak-ku. Ana shu jumladan ayol kishi shunda endi ajrlanadi. Ayol kishi ajrlanadi. Va annana bitta'addudi nastati'u an nadra'a mafsadatan mutahaqqiqatan kabiratan fil mujtama' va hiya kasratul awanis fil buyut. Biz bu ko'p xotinlik bilan albatta qodir bo'lamizki jamiyatdagi katta bir aniq zararni daf qilishga. Bu jamiyatdagi zararki uylardagi qari qizlar. Ya'ni yoki bevalar. Qari qiz deganda aynan qiz emas, bevalar masalan. Yani kim bo'lishdan qaytasiz ayollar yani. Ularda yani zararini kim ko'taradi? Va ularda ko'plari nikohdan mahrumligi. Mimma qat yatasabbab fi inhirofi ba'dihin. Bu narsa ularda ba'zisini buzilishiga olib kelishi bor.